tashlashmagan nima gapirish kerak? Yo'q, masalan, O'zbeklarda Kundan kun yaxshilanib boryapti bu narsa. Menimcha, mana biz ham ko'tarib yuribmiz, tashlamay musor idishni. Lekin musor idishga tashlayotgan nimamiz, chiqindi tashlayotgan nimalar juda kam. Men nol baholayman. Ko'pchilik ko'chaga shunda tashib ketadi, mashinadan ham tashib yuboradi. Ota-onalar shu hammani tarbiyalab, chiqindi tashlash, yerga tashlamasdan, musorga tashlashni o'rgatingizlar, iltimos. Assalomu alaykum. My name is Fadi from Mening ismim Fadi. Men Iordaniyadanman. Biz Toshkentga ikkinchi marta tashrif buyuryapmiz. Toshkent bizga juda yoqdi. Shahar umuman olganda toza, tartibli va juda yoqimli taassurot qoldirdi. Odamlari esa nihoyatda mehribon, samimiy va yordamga tayyor. Rahmat. people. Thank you. Bu madaniyatimizni oshirishimiz kerak biz. Uydan olib chiqib, erinib, ishga ketayotib, shunday paketi bilan ariqlar orasiga tashab ketadi, ko'kalamzorlarga. Umuman o'zbek tilimizga yarashmaydi. Biz juda ham madaniyatlimiz, ota-bobolarimiz ulug' insonlar.